Ali, Оу. Ман бунга айтиш қилган. Мане характерим хуёвый. Мане характерим хуёвый. Mani xarakterim хуёвый. Man qizga borish, boshqa dovdaskaga borish qilamanmi? Hammasi qarash qilasan, холодильник to'la, hammasi to'la. Mana bu dovdaskalar Paradonashba, Plosh, hammasi чёткий, ana. Sharoit чёткий, hammasi ништяк. Mana bunday qilib o'tirishdi. Orzu havasni ko'rish qilasan. Agar bundaqa, bunaqa, bunaqa bo'lsa, чёрный списка ga tiqish qilaman. Shabi? Shabi? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, odam eriga ikkinchi xotin olib bersa, nimali bo'ladi? Jannatni ism yozibdi. Jannat. Rahmat senga. Rahmat, rahmat. Beradi. Menga qara, endi kamroq efir qildi. Endi kelasi yilga nasib bo'lsa kichkina dovdaskacha kelsin. Ha, shu tamom, hamma чёткий. Efirni Bu bakalni ko'rish qilyapsan-ku o'zing. Bu bakalga har kim o'zi ichish kerak. Mana o'zi buni qildi, o'zi fantani betingga nima qilish kerak. Ey, ey. Fanta ichma. Achchiq-achchiq asal choy ich. Bodom, yer yong'oq, keyin dovdaskacha. Haromi bo'lar. 2 kilo, 1 kilo asal, 1 kilo chamoq, 1 kilo mayiz, hammasini skarakovkadan hammasini o'tkazish qilib, kadimi? Yotishdan oldin 1 soat oldin ye o'sha Mesrakarov koshkadan 2 qoshiq yeb, Adam shi. Bakalasha bilmaydi. Voy billa, bakalasha. Пиздец qimmat shular. Bu shabeshba, kelinchakashba, eng qo'lish o'tayapman. Svetishi kushet into bakule, damshni. Damshni. Beruni. Mayli, siyitga chiroyli. Damshni. Marhamat qiling. Романтичный, да? Muzikacha kuchashpa, Titanikashpa.